Bugungi kunda hozir men globalistlar deganingizdan keyin anaqa mavzuga aloqasi bor bildim. Bugungi kunda bir mavzu haqida gapirsa, shu yahudiylar musulmon ummatining ustiga yahudiylar boshchiligida, ya'ni g'arb olami o'sha yurishi bor, g'azul fikri arabcha aytadigan bo'lsa, ya'ni fikri hujumi bor degan gaplarni aytib, mana shularni ko'rsatib, misollarni aytilsa, og'izda o'sha konspirologiya, ya'ni fitna nazariyasi deb turib, og'iz yopish degan bir anaqa chiqqan o'zbek ziyolilarining orasida. Shunga siyratdan, sunnatdan, Qur'oni Karimdan dalillar va o'z umuman voqelikdan ham dalillar bo'lsa, o'zi asli konspirologiya noaniq fan. Fitna nazariyalari fan bu yerda. Lekin noaniq fan. Bu fan, bu nazariyalar to'g'risida aniq ishonch, mana shu gap shu yaqiniy dalil deyishlik to'g'ri emas haqiqatda. Lekin bu degani bizga, ya'ni fikriy ma'noda xuruj bo'layotgan boshqa fikrlarni e'tiborsiz qoldirish kerak degani emas. Vaziyatdan xabardor bo'lish, siyosatni yaxshi bilish, dunyo siyosatida qanday narsalar aylanayotganligini o'qib o'rganish zakiy musulmonni fazilati. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ba'zi masalalarda ba'zi fikriy xurujlar kirib kirish ehtimoli borligida to'xtatganlar. Masalan, bir g'azotdan ketayotganda nima deyishgan? Bizga bir daraxt qilib bering, qurollarimizni shunga osaylik deyishgan. Xuddi Musoning qavmi Musodan ij'allana aliha nima? İlahan kemalahu aliha. Ana ularni xudosi bordik, bizga ham bir xudo qilib ber degandek bo'ldi gapinglar deganlar. O'sha nazariyani kirib kelishligini boshqa variantini ko'rib payg'ambar alayhisalom to'xtatganlar. Yo'q, unaqa bo'lmaydi deganlar. Xohlagan joyga olib sovurasiz. Bay'atir Rizvonda o'sha daraxtni kestirishlik Hazrat Umar radhiyallohu anhuni cheklariga tushgan. Nima uchun? Daraxtda gap yo'q. Boshqa narsalarni buzmaganlar, kestirmaganlar. Quddusni fath qilganlarida cherkovni shunda qo'yib berganlar. Lekin bu daraxtni kesish nazariya, fitna nazariyasiga tushish ehtimoli borligi uchun qilganlar bunaqa narsalarni. Daraxtni daraxtdan, ya'ni shirk unsuri yasab olish qiyin edi. Shirk unsuriligi aniq bo'lgan cherkovni buzmadilar. Bu ehtimoli edi, u aniq edi. O'shaning uchun shunaqa masalalarda hamma bu nazariyaga kirib ketish to'g'ri emas. Xuddi aqidadagi eng chuqur masalaga hamma kirmagan, kirish lozim bo'lmagan edi. Bu ham shunaqa fan. O'rganish kerak, harakat qilish kerak, ogohlantirish kerak va imkon qadar ziyrak turish kerak islom ummati. Boshqa fikrlarga ergashib, boshqa fikrlarni o'yiniga o'ynab qolmaslik uchun. Xuddi mana Bitcoin masalasida. Menga savol berdi bittasi. Biz deyapti, Bitcoinni hozir siz fatvo bermasangiz, men demayapti, umuman islom diyorlari bunga fatvo bermasa orqada qolib ketamiz deyapti. Mana shu fitna nazariyasi shu. Go'yo biz majburmiz Bitcoinni o'rganishlikka. Bizga go'yo boshqa variant yo'q. Shunaqa ko'rsatilyapti. Biz nima deyishimiz kerak? Yo'q, hozir bunga joiz emasligi aniq, chunki noma'lum narsa. Lekin nimaga aynan shuni o'rganishga majburmiz? Buni o'rniga muqobil, bundan ko'ra ishonchliroq platforma yaratish nimaga o'ylamayapmiz? U o'sha nazariya bilan bizni fikrimizni toraytirishga urinayotganligini misoli bu. Shuning uchun o'qish kerak, o'rganish kerak, zarari yo'q. Faqat yaqiniy fikr sifatida hammaga tarqata olishlikni oqlamaydi ulamolar.